yo'lbarshlarimizga bag'ishladik. Alohida bir kuni belgilab. Sizlarni kirib kelayotgan 2026-yil yangi yil bilan tabriklayman. 2026-yil katta zafarlar kuchib, katta omadlar bilan oilangiz tinchlikda, xotirjamlikda, katta yutuqlar bilan qarshi olishlaringizni va erishishlaringizni tilab qolaman. Hammalaringizga rahmat. Tadbir bugun ijtimoiy soha xodimlari uchun bag'ishlanadi. Hamma o'yin kulgi, xursandchilik, oilangiz bilan bugun bir yaxshi kayfiyatda dam olib ketishlaringizni tilakdoshmiz. Alohida bugun mana sovg'alari bor, qo'rquvani hammaga yetadigan 400-500 ta oshli sovg'alarimiz bor. Alohida hammaga navbatda o'yin kulgi jarayon. Rahmat. Mana bir gulduros qarsak chalib qo'yamiz. Barcha vohadoshlarimizni, Sariosiyo tuman xalqini, pedagoglarimizni kirib kelayotgan 2026-yil bilan chin qalbimdan tabriklayman. Hammaning oilasida baxt, saodat tilayman. Assalomu alaykum hurmatli vohadoshlar, yurtdoshlar. Mana bugun Sariosiyo archa bayramiga kelgan edik. Avvalambor yurtboshimizga rahmat, mana shunday bayramlarni yaratib berganlari uchun. Undan keyin tuman hokimimiz va viloyat hokimimizga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Mana shunday bayramlar ko'payaversin. Bu yilgi bayram nihoyatda zo'r bayram bo'lyapti. Bunaqa bayram hali bo'lmagandi. Men mana shunday bayramlarni birinchi marta ko'rishim. Mana kelinglar, marhamat. Ko'zga ko'ringan artistlar kelgan bugun bayramimizga, tumanimizga, Sariosiyo tumanida kelsalaringiz, mana 2026-yil hammamizga eng omadli yil bo'lsin. Yana bir bor tabriklayman hammalaringizni bayram bilan, kirib kelayotgan yangi yillaringiz bilan tabriklab, chin dildan tabriklayman. Rahmat e'tibor uchun. Assalomu alaykum hurmatli Sariosiyo xalqi. Mana bir chiroyli kayfiyatda 2026-yilni kutib olyapmiz. Barchalaringizni kirib kelayotgan yangi yil bilan muborakbod etaman. Kelgusidagi ishlaringizda muvaffaqiyatlar tilayman. Bugun ijtimoiy sohaga alohida e'tibor qaratildi. Mana shu bir kun faqat ijtimoiy soha xodimlari uchun bayram kuni deb ataldi Sariosiyoda. Biz bu tashabbusdan juda ham xursand bo'ldik. Ayniqsa pedagoglarga berilayotgan e'tibordan, ularni farzandlariga alohida e'tibor qaratib, sovg'a tarqatildi. Pedagoglarimiz, ta'lim xodimlari bu e'tibordan juda ham xursand bo'lishdi. Yana bir bor hammani yangi yil bilan tabriklayman. Yangi yilingiz muborak bo'lsin. 2026-yil barchalaringizni xonadonlaringizga tinchlik, xotirjamlik, fayz, baraka olib kirsin. Tinchligimizga, xotirjamligimizga, mana shunday ko'tarinki ruhda o'tayotgan bayramlarimizga ko'z tegmasin ilohim. Barcha pedagoglar nomidan tumanimiz hokimiga, maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi rahbari Tojiddin Davronovichga, barcha xodimlar, pedagoglar nomidan o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Barcha o'zbekistonliklarni 2026-yil yangi yil bayrami bilan tabriklayman. Barcha maktabgacha va maktab ta'limi tizimidagi xodimlarga bayram muborak bo'lsin. 2025-yilda erishilmagan yutuqlarga 2026-yilda erishishni tilab qolaman. Oy